Negativlar yozishda davom etinglar. Sizlar Negativlar yozishdan hayot ketmoqda deydi. Sizlar yozishdan charchamaysizlar, negativlar. Man gapirishdan charchamayman. Redmi 7. Sababi hech 450 ming. 450 ming so'm. Ha. Xo'p, mana 500 minglik telefonlar. Assalomu alaykum. 500 ming so'mga beramiz. Ha, Shokirjon, nima taqatsiz? 16 Pro Max narx tushib ketdi-yu, onasini emsin. Aka, bu aniq edi bu, jon aka. Вообще tashlab yuboribdi, kusto hayratda. Shundan diqqat qilmang, aka. Xullas, hamma o'z yo'nalishida yursin deganda, hozir bizni telefonlarni обзор qilaveramiz. 16 Pro Max keyingi surib qo'yamiz. Shunaqa qiling, aka. Xo'p, bizda hozir yangi modellarimiz keldi, mana X ketdi. Yo'nkisi 80 64 talik 1 million 800 ming mana. Qiziqqanlar bo'lsa. 1 million 800 ming so'm. Ha. Endi ko'p Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Aloqaga chiqib 140 dollar ham, 140 dollarga, 140 dollar ekan. Dollarga hisoblasak. Video qo'ymayotganim sababi issiqjon, o'lim bo'ldi, to'y bo'ldi, u bo'ldi, bu bo'ldi. Xullas, mana endi yana boshladik. Adashmas, jiyaningiz o'tib qoldi. Ha, xullas, issiqjon ekanda, kechasi uxlagan, ertalab turmagan. Hammaga omad tilagan holda A14 telefonimiz tiniq holatda 1 million 200 ming so'm. Bu telefonni nimaga olgansiz? Siz mana bu materialimizga mos ekan rang, o'shaning uchun olganmiz. Kiringlar, xudo xohlasa yangilaymiz. Ha, navbatdagi telefonimiz Note 13 128 talik 8 ga 1 million 700 ming so'm bitta ishlagan. Manzilimiz Farg'ona shahar. Ne qilib gapirsam bo'laveradi. Farg'ona shahar Artel telefon bo'lganda bemalol telefon qilaverasiz. Xo'p, Redmi 10 telefonimiz mana 700 ming so'm kelishtirib beramiz. Korobkadagi. Redmi 9A mi? Yo 10A mi? Bu 10A bu. Bu 10A. O'zingni 10A degan ekanda bu. 10A, mana unisi 10 cc mana unisi. 128 talik 900 mingga. Bu 10 cc bu. Aka, bir narsa qilaylik. Xo'p, 10 ccda yana bittasi bor ekan. Bunaqa rangida korobka dokumenti bor. Bu ham 900 mingga qilib beraveramiz. Xo'p, skidkadagi telefonlarimiz. Mana A necha ekan bu? A20 yo A30. 500 ming so'm bo'ladi. AMOLED ekranda bo'ladi. Tiniq telefon. A20. A20 mi? A20. A20. Xo'p. Yana bitta bor edi, qayerda qoldi u? Mana bu telefonimiz bor. Note 6 Pro. Note 6 Pro 350 ming so'mga qilib beramiz. Yana. Xo'p, Redmi 7 biz necha pul mana? Redmi 7 450 ming. 450 ming so'm. Ha. Xo'p, mana 500 minglik telefonlar. Bu telefonimiz Redmi 9A 500 ming so'm qilib beramiz. Zaryadlari zo'r yetadi. 5000 amper bo'ladi. Ishlashlari yaxshi. Xo'p, mana yana bitta 450 mingga A1 Plus отпечаткali xotirasi 32 bo'ladi. A1 Plus 450 ming so'm. Ha, 450 ming so'mga shit berib yuboramiz. Redmi 9 telefonimiz mana 64 talik 750 ming so'm. Batareykasi zo'r, o'zimiz ham hozir shundan ishlatyapmiz. Cho'tki telefon ishlar ekan, ixcham. Xo'p, LG telefonimiz mana yangidek holati 600 ming so'mga qilib beramiz bu telefonni. Kameralari dahshat. Mana kameralari zo'r. 600 ming mana. Xo'p, Infinity 40i degan telefonimiz mana 64 talik. Teknomi aka bu? Yo'q, Infinity ekan. Tekno Infinity bittada endi. Infinix. 650 ming so'm Infinity. 650 ming so'm. Xo'p. Shu telefonlar hozircha A13 bor ekan mana 1 millionga A13 64 talik. Xo'p. Yana 1 millionga A23 bor ekan mana kimga qiziq bo'lsa. A23 necha pul aka bu? A3 1 million kelishtirib beramiz. 1 million so'm. Ha. Juda ham ko'p telefon bor edi. Hozir 300 ming, 400 ming, 500 minggacha bo'lgan telefonlar to'g'risida ukaxonimiz kelib, foydalangani menga bering, olib ketib qoldi. Videolar kuzatib boringlar, endi bundan bari O'zi yana eng arzoni sizda-da. Eng arzoni bizda. Zillatib videolar qo'yamiz. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarini yozib qo'yaman. Eng asosiysi, Telegramga ham a'zo bo'lib qo'yinglar. O'sha yerga ham telefonlar sira-sira tushaveradi. Xudo xohlasa, yangi tovarlar keladi inshaalloh. Yangi tovarlar keldi, xudo xohlasa. Bu haftalarda xudo xohlasa Shokirjon diplomini ham bo'ladi inshaalloh. Mabodo videolar chiqaramiz. Salfetka olsalar, mana bu salfetkadan olavergansizlar. Hamma salfetka 100 ta bo'lsa, bunda 120 ta ekan. Nomini ko'rib olinglar. Pulini bermasang reklama qilib yuborasizmi aka? Ha? Pulini bermasang reklama qilib yuborasizmi? Ha, reklama qilib oldim, mabodo. Mayli. Ana reklamalar bo'lsa ham aytaverasizlar, reklamaga chiqarib beraveramiz. Bo'ldi. Ishlaringizga omad, Shokirjon. Sog' bo'linglar, kanalga a'zo bo'linglar. Iloyim, necha mingta bo'lamiz yaqinda? Xudo xohlasa 100 mingta bo'lamiz inshaalloh. 100 mingta bo'lsa ham, xudo xohlasa, kanalda YouTube'da qanaqasi kelsa, sizlar bilan nishonlaymiz, xudo xohlasa. Osh qilib chaqiraveramiz. Osh qilib ham chaqiraveraman, kelib yonida o'sha bitta rasmga ham tushib olaverasizlar. Sababi it huraveradi, karvon o'taveradi. Mayli, Alloh rozi bo'lsin sizdan, sog' bo'ling, Shokirjon. Menga telefon.